to'yliq puli 100 ming ko'ydan kam bo'lib qolsa, qizimni berolmayman. Nereden çıktı bu ahmas kaydılar? Aş bir yotqan, bir parça gilen bilan bir qiz beradigan bir silan qudulashmanmi? Rahmet kudam silge. Mening o'g'limgimi o'ziga loyiqida bir qiz chiqib qolar. Rahmat silge ems kudam. Shunda bo'lar. Hay. Çay vaqtlar. Rahmet kudam. Qani qudam. Uni mazaldan ağaçta tasla. Rahmet. Kudam, abaynыңızı şundaq çıraylık paranlaştık. Gipimizmi ballarnikidek bir yerden çıktı. Endi bir toyluq işlerini bir deyişip alsak, bizim şu boyunca tayyorlik qilib Bo'ladi qudam. Bekitayli deyishayli dadısı ya. Qudam. İşkanlar bir obdan çıraylık paranlaşıp, işlerini kelişinlar. Ben arama ağaçtıray. Şundaq qandaq bola? Otasla qudam, otasla. Maqul. Nima paranlaşsanlarsa, maqul. Otasla. Qudam. Men to'yni mush oyning 25-kunga bekitaylimekin deyman. O kun Renagulning tug'ilgan kuni emasmi? Qo'shxo'shallik bo'lsinmikin deyman sil chiqqandaq. Voy bo'ladi qudam. Ballar xush bo'lsalar, biz xush bo'lamiz. Bo'ladi, shundaq qilayli. Restoranga kelsak, men to'yni Oltin Daryo restoranida qilaymikin deyman. 60 jo'za, 5 ayrimxona ilib, toza bir chiroyli o'tkazmamdiq to'yni. Bu yaxshi ekan. Lekin qudam, unda hashamatchilik qilib nima qilamiz? To'yni oddiy-soddiy o'tkazib, shu pullarni ballarga bersak, ballar uylarini qo'yaldirib, baxtli o'ssa, bu yaxshi emasmi? Voy, o'mi bo'p qala, qudam, o'mi bo'p qala. Qudam. Shu kuni restoranga savza, guruch, go'sht, maylarni biz ta'minlab berganmiz emasmi? Şuna bir şeydeki aşpazlarning talabi bo'yicha bir oti buloq maylari bilan ta'minlab bergan bo'lsalar, tamoqlar o'xshab ketsa, kelgan mehmonlar og'ziga tegmay maqtab ketsa, bir ko'nglimizga ish bo'ladi qudam. Voy qudam, bizmi uyda shu oti buloq meyni ishlatamiz. Men cho'qim shu oti buloq meyni olib borman qudam. Men shuni ishlataychimsa, shunday yaxshi o'xshamamdi. Xotirjam bo'lsizlar. Emse qudam, endi to'yliq kelsak, qizimizga bir 80 gram oltin, 20 qo'r kiyim, Nurkidan 3 ne, bir 100 ming ko'y pul tayyorlab kelalajam qudam. Bo'ladi qudam. 100 ming ko'y sal jiq bo'lib ketamdi qandaq. Qudam, biz to'y qilgandimi, 2 qo'r kiyim, 2 yotqan, bir parcha gilam, bir parcha kiygiz bilanmi, men hozir shundoq baxtli turmush kechiryapmiz. Qudam, men hozir bo'layotgan to'ylarning hammasiga beryapman. 20 mingdan tatib ko'p bo'lib ketsa 40-50 ming bo'layotdi. Ballarningki baxtini pul mol bilan o'lchib olib bo'lmas. Sizlarningmi yana bir o'g'illar bor ekan, meningmi yana bir qizim bor. Tapqan targinimizni ballarning to'yini qilib o'ltirmasmiz yana. Ballarning xizmatga berib kelish uchun mashina beramiz. Yana aqaldida bir muncha ishlar bor ekan qudam. Yanami o'ylashib baqslar bo'larmi? Voy qudam, qiz balni cho'ng qilib, endi bir royatini ko'radigan chaqda haqi berib ekanmiz emasmi? Sizlarmi qiz beqiyotlar, 100 ming ko'yga qachon 25 yoshga kirgizib bo'lganimiz? Voy, biz hozir chorva mol bozorida emas, ishki balimizning baxti uchun so'zlashyapmiz. To'yliq puli 100 ming ko'ydan kam bo'lib qolsa, qizimni berolmayman. Qudam, siz chiroyli qizimizni shundaq 25 yil tas cho'ng qilgan bo'lsa, menmi o'g'limni shundaq tasda cho'ng qildim. Menmi qizimizni uyimizga olib xizmatimga salay demadim. Menmi shu o'g'lim bilan ikkisining baxtli oila qurishgan, ikkisi baxtli bo'lgan da'vatman qudam. Bo'ladi qudam. Sizning deganlardek bo'lsin. Qudam. O kuni restoranda yenimda turadigan qo'ldoshlarimdan 30 botdi. Hammasi o'xshash cho'g'da kiyindigan bo'ldi. Sizlar shu kuni shundaroq bir o'rinlashtiralajmi? Qudam, bu bir mas'uliyat e'lon qilish yig'ini bo'lgandan keyin hammadan o'xshash kiydigan. Nereden chiqdi bu ahmas qoidalar?
Burundan tatib özümüzden rangda chiroyli kiyimlarimiz bilan to'ylarni o'tkazdik. Shunda chiroyli qizib, to'ylar shunda yaxshi bo'lyapti-ku. Oy, Qudam. Bu ballarımızın ömrüde bir ketim kildiğin kutluk günü. Qudam. Oy, be kesiz 20-30 min koy pul kete. Nimanda qıp keti la? Unda olsucu. Aş bir yotqan, bir parça gilen bilen bir kız verdiğin bir silen kudulaşmam la. Ben kızımı beremeydim mesela. Bo'ladi. Rahmat Qudam sizlarga. Mening o'g'limgimi o'ziga loyiqida bir qiz chiqib qola. Rahmat sizlarga ams Qudam. Şunda bola. Hay hay. Nima deyapsizlar? Nima gap bu? Uyda o'tirib bu gapinglarning hammani angladim. Birdam 80 gram oltin, birdam 100 ming koy pulning gapini qilsizlar. Voy biz qizimizni sotamdiq. Bu to'yni oddiy soddiy qilib, xo'shal xoromlik qilib o'tkazsak, balla bir yerga kelib, baxtli o'ssin bizning baxtimiz emasmi? Sizlar ayollarning mushunda to'y desmini yuqori qo'ydi, mush bahosini mushunda yuqori qilib o'stirganligi uchun nurg'un yosh bola to'y qilolmay yuryapti. Mush gaplarini mush Qudamning o'g'li anglab qolib qancha ish qildi. Voy adash. Qanday ahvoli? Ham yaxshi adash. Shu shirkatda xizmatni ishladim. Mana qiyashadash. Gapni agitmay o'tillamday. Men to'y qopgan birisi. Shunga azroq pul kerak qilib, sana telefon qilishim. Yana ortiq bir 20 ming qo'y olsa, berib turgan bo'lsa. Hech qisi yo'q, hech qisi yo'q. Ma'qul. Senin kızını aşığı edekse muş gaplarni hamma anglab o'tadi. Ha? Mushlarni mushlar qiynsak bo'ladimi mush balalarni yosh balalarni? Mush sizlarni mush sizditinglar bilan bu ziddiyat bu balaga qilib, atigi mush balalar mush o'rtaliqda mush ziddiyatning orasida turmushi buzildigan ishlar bo'ldi. Nurg'un balalarningki, yosh balalarning mush cho'nglarning sababidan turmushi buzilib ketdi. Hatta to'y qilib bir baliq bo'libmi, yana mush cho'nglarning sababidan yana shu balalarning turmushi baxtli etib, balalarni mush yetim qilib. Aka yaxshimisiz? Men yaxshi aka. Ha, shu shirkatda sizning e'lon tashviqot ishlarini qilyapti. Mana qiyash aka, gapni agitmay siz udullamday. Yaqin to'y qo'qqan. Bu to'y deganda pul sal oldiga ketib qoldi. Shunga biz uzoq yildan yaqin qilishib kelayotganda ekan, kelar oylik e'lon tashviqotning pulini oldin beralarmi deb telefon qilishibdi. Ma'qul aka. Ya, hech qisi yo'q. Bo'ldi. Ma'qul aka. Mushunda sabablardan nurg'unga yosh bolalar hatto to'yni qilolmay bayram bo'lib yuryapti. Unda qilmayli. Ha? Sizning ulug' ona unda qilmayli. Bizning mush hukumatimiz nihoyat odilkan. Mush yaqinda mush to'ylarni nihoyat ixchamroq qilinglar deb. O'njoza, 2-15 yoz qiling deganda shunda yaxshi chiroyli to'y bo'layotdi-ku. Sizlarmi bag'ansizlar to'ylarga, ha? Eliq isrofchiliklarni ko'ryapsizlar. Bir cho'k tegmagan saylar to'kilib ketib bordi. Qasddan mana yemay o'ttasimi bo'rayotgan deb seni. Shu odamga loyiq qilmay taksining tubiga saylarni ichib ketib hammani ichib nega buni bilsa to'kib ekan. Unda qilmayli. Bunimi kim dadin tortib qolmayli, buni kim o? Bizning hukumatimizmi shunday isrofchilikqa qarshi emasmi? Xudo mening ayolimmi undaq ayol emasdi. Abiyam to'yliqni kelmish, xo'shalchiligida siz ortiqcha gap qo'ygan bo'lsa xafamizlar. Ey xotin, sen bir o'qigan xilbi yosh xotinsan. Senin öyle azdığa dostların azdığa hoşmanda ha? Yumuşka aşı. Ma'quldasiz. Açıqlanmısla. Qudam. Xapamızla canım. Hech qisi yo'q Qudam. Sal hayajonlanib qopdimi? Hech qisi yo'q. Qani, choy ichsizlar. Qudam. Abiyar 80 ming koy, 100 ming koy degan gapning hammasi bir gap desizlar u. Muş kudurtimiz, meyli bizning bo'lsin, meyli sizning bo'lsin, qanchalik yes, shunchalik qilamiz. To'yni faqat oddiy soddiy xo'shal xoromliqli qilib,
Bir eşinğen pullarımız olsa, kim ballarımızga, kızlarımızga, bana haylanlı balamı, turmuşun kamkos neslerinin olsa, evine olsak, ballamı bəxtlik, xoşal kuram otman oturmuş. Nima qilamiz? Bekar 180 yolda, 100 yolda, 200 yolda qaqqa yegizib, bekar israf qanun impayt oturma. Bununki özangli emas, haqlıymış şunda qılanglar. Biz mushuna oddiy soddiy to'y qilib, ma Urumchidagi boshqa odamlarga bir ulgu o'rnay bu doqmish to'yda. Vay. Ekrem, Adam ciddileştirmek yakılına. uydagilar oxir to'y qo'shildi Ekrem. Nima? Oxir to'y qilalaydigan bo'ldi. Rostmi? Baxit, uyingizning qanchalik cho'ng bo'lishida emas. Balki oilangizdagi kishilarning kulkisining qanchalik yangroq bo'lishida. Baxit, mashinangizning qanchalik hashamatli bo'lishida emas, balki sizning tinch omonligingizda. Baxit, pulingizning qanchalik ko'p bo'lishida emas, balki sizning jismingiz va ruhingizning ozodi bo'lishida. Baxit, so'ygingizning qanchalik chiroyli yoki qanchalik kelishgan bo'lishida emas, balki uning chiroyidagi kulkining qanchalik tatbiq bo'lishida. Baxit, shirin shakar so'zlarning ko'p bo'lishida emas, balki siz qiyinchilik yo'liqiningizda yeningizda birsining "Men bor, qo'rqma" deyish. Ma ati bulaqning meyidan bir to'ng oldim. Aras. 1-oyning 25-kuni mening to'yim deding, ha? Ma Altun Daryo restoraniga ma ati bulaqning zig'ir zag'un zarangiz mötedil meyidan 10 to'ng apirib beralasizmi? Ha, bo'ldi, opirib beraylik. Pulni hozir beramdim yoki? Bo'ldi, mayni opirib bergan bersingiz. Ma'qul, rahmat amsa. Ha, ma'qul. Amaliyotda baxit nihoyatda oddiylikda.